Bugun 26-iyun 2026-yil. Alçaqlar yurt boshiga kelganda, alçaqlar yurt boshiga kelganda, tulkilar do'mbira chalib, shaqollar o'lan aytib, quzg'unlar raqsga tushib, to'tiqushlar targ'ibotchiga aylanib, to'ng'izlar hurmat qozonib, tovuqlar qichqirib, laychalar bo'ribosarga do'nib, quyonlar sher maqomiga ko'tarilib, arslonlar qo'sh haydab, kalamishlar ombor mudirligiga tayinlanadi.